Abdullah domla asli ismlari Abdulg'ani. Qo'shni davlatda ahli ilmlardan o'zbek zabon segment auditoriyani o'zbek zabon musulmon xalqini ichida tinglovchisi eng ko'p hisoblanadi. Eng ko'p tinglovchisi bor odam. Katta xizmatlarni qilgan, islom tarixi bo'yicha, sahobalar hayoti bo'yicha juda ko'p ilmiy suhbatlari bor. Juda ko'p odam o'sha kishini da'vatlari bilan islomni tanigan, o'rgangan, diniga amal qilishi, namoz o'qishi boshlanishini boshlagan va shu odamni ham o'sha salafiy tushunchalar haligi ikkinchi islom dedigi qo'shtirnoq ichidagi ikkinchi islom tarafdorlari o'sha haqiqiy islomni tushuntirayotgan auditoriyasi juda katta bo'lgan odamni yomonotlik qilishlikka hamin qadar ulgurishdi. Men kuzatgan hodisalarda bir bola jinoiy to'daga qo'shiladi. Qo'liga qurol oladi. Jihad deb musulmonlarni otadigan jamoaga qo'shilib qoladi. Keyin nimadir bo'ladi, qo'lga tushadi. Qo'lga tushganda tergov jarayonida undan so'raladi. Sen dinni qayerdan o'rgangansan desa, Abdulloh domladan deydi. O'zi jinoyatchi. Lekin undan so'ralsa, dinni Abdulloh domladan o'rgandim, deyapti. Abdulloh domla biror marta bunga qo'lingga qurol ol, suriyaga bor demagan o'zi aslida. Nima bo'ldi keyin? Shu gap takrorlanaverdi, qaytaralaverdi. Hali aytganimdek, auditoriya katta-ku. Asosiysi shuni eshitgan. Natija nima bo'ldi? Abdulloh Zufarni eshitaman, Abdulloh domlani eshitaman. Abdulloh Zufarni eshitaman, Abdulloh domlani eshitaman. Abu Salohni eshitaman, Abdulloh domlani eshitaman. Jinoyatchilarning hammasi shu gapni gapiravergandan keyin bizda diniy qo'mita tomonidan Abdulloh domlani eshitishlik tavsiya qilinmay qo'yildi. Mana shu sabab. Uni sabablardan bittasi yana bitta ma'ruza bor, o'sha ma'ruzani sabab qilib ko'rsatishdi. Keyin bu haqida ko'p mulohazalar, munozaralar, bahslar mana ham rasmiy doiralarda mutaxassis sifatida o'sha ekspert guruhlari bor. Ular sof ekspert guruhi, ularni qanaqadir sohaga aloqasi yo'q. Ichki ishlar, tashqi ishlar, xavfsizlikka aloqasi yo'q. Ular ekspert guruhi. Ekspert guruhiga bir kun chaqirishdi meni ham. Shu masala bo'yicha aytishdi. Keyin men aytdim o'sha joyda, Abdulloh domlaning suhbatlarida radikal qarashlar yo'q. Abdulloh domlaning suhbatlarida uni eshitib olib, qo'liga qurol olib Suriyaga ketishlik yo'q. Yo'q. Faqat nima bo'ldi? O'sha qo'lga tushgan jinoyatchi, ya'ni jinoyat ko'chasiga kirgan e'tirof qilar ekan, har doim shu gapni gapiravergan uchun go'yo Abdulloh domlaning ham suhbatlari shunga o'xshab qoldi. Keyin o'sha joyda siz shuna deb qo'l qo'yasizmi deydi, qo'l qo'yaman dedim, qo'l qo'yib berdim. Qolgan ko'pchilik yo'q dedi, biz bu kishining suhbatini eshitishlik to'g'ri emas deb bilamiz dedi bir guruh odamlar, ekspert guruhlari. Men aytdim, to'g'ri buni. Faqat eshitgandan keyin harakatga keçadigan bo'lsa, misol uchun, o'zi javobgar bo'lish kerak. Gitlerning kitobini o'qib, misol uchun, jinoyat qilgan odamga Gitler javobgar emas. Misol uchun-da, bu bor narsa. Qanaqadir talqin qilgan odam o'zi javobgar. Ekspertlar materialga javob beradi, shaxsga emas. To'g'rimi? Shaxs o'zgarib qolishi mumkin, materialga javob berish kerak. Material shunaqa radikallik bilan yo'g'rilgan desa, unda u materialga javob berish kerak. Endi oxirgi paytlarda endi juda katta auditoriya, salafiylarning hammasi, o'sha salafiy deganimiz radikallikni boshlanish nuqtasi. Ular Abdulloh domlani eshitardik, Abdulloh domla undoq edi, Abdulloh domla ustozimiz deb yurgan, hammasi uni ja maqtab yurgan. Xursand bo'lib, bir kuni qattan nima bo'ldi? Abdulloh domla chiqib, Abror Muxtor Aliyni eshitdinglar deb boribdi bir joyda. Shunaqa deb yuboribdi, tarqab ketdi u. Tarqagandan keyin haligi odamlar bu o'zi Abdulloh domla ham o'zi sofiy, o'zi adashgan edi u, bilardi buni deb endi so'kishi boshlashdi endi. Nomard odamlar, u gapida sobit turgan odamlar emas. O'zining manfaatiga xizmat qiladi deb o'ylagani uchun uni maqtab yurganda, shaxsiy havosiga, nafsiga yoqmay qolganligi uchun, bunga xizmat qilmay qolganligi uchun darrov uni voz kechyapti. To'xta, bu odam axir
olim edi, shu gapni gapirayotgandi, to'g'ri edi. Endi nimaga men bundan voz kechyapman? Demayapti. Qur'oni Karimda ikkita o'rinda Alloh taolo aytadiki, "Ara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa." Boshqa bir oyatda "Afara'ayta" kelgan shu. "Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu." Payg'ambar alayhissalomga ko'rmaysizmi ana u odamni? O'zining shaxsiy havoi nafsini tushunchasini iloh qilib olgan. O'zini iloh qilib olgan. O'ziga yoqmasa, ya bu botil bu. Yoqsa, zo'r domla ekan bu. O'ziga yoqqan uchun xolos u. Daliliga ergashish yo'q, ixlos yo'q, samimiylik yo'q. To'xta, men bilmasligim mumkin, bu to'g'ridir deyish yo'q. Qaraydi, buni xohishiga munosib gap gapirib bermayaptimi? Adashgan bu, botil bu. Bunga yoqadigan gap gapirib beryaptimi? Ha, bu haqiqat parvar bu. Bu o'zini o'zi iloh qilib olgan odam bu. Ya'ni shunga sig'inadi, o'zini tushunchasiga sig'inadi. Keyin mana shu gaplar ko'payavergandan keyin Abdulloh domla endi dars boshladi hozir. Aynan o'shalarga qarshi. Salafiy tushunchalarga, boshqani musulmonni kofir deyotgan, musulmonlarni adashgan deyotgan, o'sha globalistlar plan bilan sistematik qolipga solgan ikkinchi qo'shtirnoq ichidagi islom. İslam namı bilen Müslümanlarına hakaret kılı yetkililerine karşı hazır takfir sıfatı iki de ders çıktı. Ben şimdi aslında bu adamla oğlum adam da bilemem. Kılı yetken ve ayeti yetken sohbetleri ilmi küçüke kuvvetke ege. Hadırım o şey yapım demem ben. Yani Abrar Muhtar Ali'ni şahsi, resmi mev. Şahsi dünya karşı düşüncesi, fikrim bu. Abdullah Damla'nı suhbatlari foydalik. Shaxsiy tushuncham bu. Yoshlarimiz uni eshitib, o'zining turgan joyida ulamolardan so'rab, dinini mana shunaqangi ulamolarni tushuntirishi bilan o'rganish kerak. Abdulloh Zufarni eshitib o'rgansa, oqibati o'zini o'zi o'ldirishga olib boradi. Yo o'zini o'rtog'ini o'ldiradi, yoki o'zini ota-onasini o'ldiradi. O'zini millatini portlatadi. Ulardan shunaqa odam kelib chiqadi. Ularni radikal qarashlariga quloq solsa shunaqa, lekin Abdulloh domlada unaqa holat yo'q. U gapni internetda tarqatayotganlar mana shundan xavotir qilib tarqatyapti. Abdulloh domlani iloji boricha yomonotlik qilish. Auditoriyasi katta-yu. Shu auditoriyani iloji boricha o'sha adashgan toifalarning iskanjasida asrab qolish qo'shtirnoq ichida rejalari bor. O'sha rejalardan bittasi siz ko'rgan rolik. Xo'p.